payg'ambarimizning podsholarga yozgan nomalari yuqorida bayoni o'tgan Hubaydiyya sulhi hijratning 6 yilida bo'lmiş edi bu sulh tuzilgandan so'ngra orada aloqalar boshlanib arabiston yo'llari tinchlandi so'ngra rasululloh sollallohu alayhi va sallam Alloh amri bilan chegaradosh mamlakatlarning podsholariga noma yozmoqchi bo'ldilar anda odamlar Ya rasululloh podsholar odati muhrsiz xatni qabul qilmag'aylar o'z nomingizga muhr o'ydirmoq kerak dedilar handa rasululloh oltindan muhr o'ydirdilar buni ko'rib sahoba boylari ham oltindan muhr yasatdilar rasululloh muhr uzuklarini qo'llariga taqib edilar shunga qarab boshqa sahobalar ham uzuklarin qo'llariga taqishdi shu chog'da Allohdan vahiy yetib ey muhammad oltin taqinmoq ipak kiyim kiymoq erkak ummatlaringa haromdir ammo xotinlarga haloldir dedi darhol hammalari oltin uzuklarni qo'llaridan chiqazib tashladilar rasululloh sallallohu alayhi va sallam muhrlariga uch kalima birinchi muhammad buning ustiga rasul buning ustiga Alloh yozilgan edi uchovi qo'shilib muhammadur rasululloh bo'ldi bu muborak muhr uzuk hamisha qo'llarida taqilgan holda turardi yuqoridagi vahiy kelishi bilan erkaklarga oltin taqinchoq harom bo'lgach rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu muhrni kumushdan yasatdilar vafotlaridan keyin hazrati abu bakr siddiq taqdilar bu kishidan keyin hazrati umar so'ngra hazrati usmon taqmish edilar lekin eng oxirgi umri yetib vafot bo'lar yilida bu muhr ariz qudug'iga tushib ketib yo'qoldi buni ko'p izlashib topisha olmadilar shu yili Hazrat usmon roziyallohu anhu ham fitnachilar tomonidan shahid bo'ldi rasululloh sollallohu alayhi va sallam muhr uzuklarni so'l qo'lga solish odatlari bor edi o'rta barmoq bilan jimjiloq barmoqlariga taqar edilar arabiston tuprog'iga chegaradosh bo'lgan podshohlarga noma yuborish oldida bir kuni sahobalarni yig'ib ey odamlar yer ustidagi barcha insonlarning baxt saodati uchun alarga meni Alloh payg'ambar qilib yubordi ko'rishgan kishilarga bu xabarni o'zim bayon qildim ko'rishmaganlarga ersa o'lgunimcha o'zim ko'rishsam Alloh amrini ayturman uzoqdagilarga noma yozib yuborurman butun odam avlodini islom diniga da'vat qilish Alloh tomonidan buyurilgan mening vazifamdir bu nomalarni mening tarafimdan yozilgan joylarga yetkuringlar Alloh sizlarni rahmat qilsin bu xizmatni qiluvchilardan xudo rozi bo'lsin iso payg'ambarning shogirdlariga o'xshab yo'lning uzoq yaqinini sizlar talashmanglar bu xizmat ustida alar qilgandek ixtilof qilmanglar dedilar anda sahobalar "Ya rasululloh iso alayhisalomning shogirdlari havoriylar qanday ixtilof qilmish edilar deb so'rashdilar rasululloh aytdilar iso payg'ambar ham Alloh amri bilan podshohlarga shu yangliq noma yozmish edi nomalarni atrofga yetkazish xizmatini havoriylar shogirdlariga ya'ni eng yaqin shogirdlariga topshirdilar yaqinroq joyga yozilgan nomani olgan shogirdlari rozi bo'lib bu xizmatni darhol bajarishga kirishdilar yiroq yerlarga yozilgan nomani olganlar og'ir ko'rib bormasga bahona izlashdilar bunday bo'lgach Hazrat iso alloh taologa bu ishni arz qildilar ertasi qarasalar xudoning qudrati bilan noma ko'targan kishilarning tillari noma yuborilgan xalq tilidan bo'lmishdir o'z tillari esa butunlay unutilmishdir bu mo'jiza ko'rilgandan so'ngra noiloj bo'lishib uzoq yaqin demay nomani olib yo'lga tushdilar endi sizlardan esa alar qilgandek ish bo'lmasin dedilar